السلام عليكم. حكيك كتاش خضر هنا والله يدير الله بلا عمل احسن. اللهم يا عم سنة نشكر الله پیغمبر صلی الله علیه و سلم درو سلام نامزه انا bizim nimeramız hali adetlik 7 talab kelgan namaz ana 7 talab 7 bob kechki qaza qilib qo'limni uxlab qoldilar akalar butun dunyo bo'yicha katta qayta birinchi boqilgan deb savol beruvdim kishi konkret savol beribdi gap yo'q omadini bersa hindistonda boqilgan ekan to'g'ri topishibdi gap so'z yo'q shunchalik mana biz savollar beryapmiz katta rivojda e'tibor bilan sekin shoshilmay tushuntirib kelyapti konkret aytilyaptiki shu narsalarni boqiyab turgan odamlar mana boshida boqib turgan odamlar bo'lsa hijolat bo'lmay aka man unaqa qilish kerak man unaqani juplash kerak manaqa hamma narsani so'rasan ham o'rgatib so'ramasan ham bo'ldi nimagaki biz mana shuni o'rgatamiz deb shu kattani o'rgatamiz uchirib tushiramiz uchun 10 ta malibon yo'qotganmiz sizlar ham bir bitta 2 ta malibon yo'qotsalaring keyin yaxshilab o'rganib olasizlar o'zini xudo xohlasa endi har safar 15 kun birovlar bizni nevara keltiradi gapirib turibman hali xudo qudrati bilan gapiryapman hali joyda o'zi gapirib chujoyshimiz uchiramiz u desam ha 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 deyapti xudo qudrati bilan kimdir yana 100 ta olib uchirib shunaqa yaxshi pullardan sotsin desam xudo qudrati alpchi ham urib o'tiribdida mashalloh akalar sizlar ko'pchilik aytyaptiki rustam aka 150 ming 200 ming 1 million 1.5 million sotyapsizlar deyapsizlar sizlar ham bozorga chiqib 100 ta olinglar 80 ta olinglar olib kelib yechib bitta zelenka tekizib haydanglar ichidan 5 ta olami 4 ta qoladimi ana shunda keyin gaplashaman keyin juplashib so'rabsizlar o'rgatib so'rabsizlar o'rgatishni aytaman jup tushdim tumshug'iga tupursalaring jup tushadi keyin nar moda qilish uchun birinchi nar tashlaysizlar keyin modani tashlasalaring bir jup tushib oladi keyin cho'pay toshuv bo'qilib ko'payib shundan sekin sekin ko'payib rivojlantirib bolalar ko'p kana bit bossa ham pashsha bitlasa ham tuxumda yotmaydi akalar 2 ta nar tashlamanglar iltimos 2 ta nar tuxum qo'ymaydi 2 ta modani tashlasalaring 2 moda tuxum qo'yaveradi otib chiqmaydi bitta nar 1 ta moda bo'lsa keyin uni olib chiqish mumkin piqillash shobadalash chechakdekka qunishgan qurigan ko'ziga shisha anaqa og'riqlari suyuq yozilishi hammasini dorilarini olib keldim xudo xohlasa qo'limdan kelgancha inshaalloh qo'limdan kelgancha yana bunaqa qilib bizni haqiqiy nevaramiz bitta o'tiribdilar qopog'im gapiryaptilar yanchasi qopog'im ajinday uxlab olay keyin birga chijirib qo'yamiz deyishganiga uxlab yotishibdi omadlaring bersin sog' bo'linglar mana shunaqa bog'larimizni olib chiqib nevaralarni bolalarni olib chiqib o'zlari xursand bo'lib ko'proq ota onasi bola ota onasini olib chiqsin yaxshi yaxshi joylarga olib chiqsin farzandim opoqim dadam shunaqa joylarga olib chiqishganda xursand bo'lishadi videolar muomalalar bitta obunani rahmat turib lak demasa